Shamollar uyg'ondi berk hayajonda, hatto yer ostida qo'zg'aldi ilon. Dunyo ko'zlarini ochayotganda, ketgim kelmayapti onajon, ketgim kelmayapti onajon. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Aziz vatandoshlar, sizlar bilan avgust oyida siz ekranda ko'rib turgan Rahmatullo Yusufni olib chiqqan edik. O'sha bemorligi bor edi. 24 soatda ihson qilib, o'sha kasalligiga pul yig'ib bergan edik. Lekin biz bandamiz, xatodan xoli emasmiz, sababini qiluvchimiz. Jon berguvchi ham Alloh, olguvchi ham. Rahmatullo akam kecha bu foniy dunyodan boqiy dunyoga rihlat qildilar. Alloh taolo bilmay qilgan gunohlarini kechirsin. Bu dunyoda qilgan yaxshi amallarini qiyomat o'ziga soyabon qilsin. Ushbu bemorliklarini, gunohlariga kaforat qilsin. Ortidan qolgan farzandlarga, ota-onalarga Alloh sabr va jamil bersin. Azizlar, iltimos Rahmatullo akamizni haqlariga duo qilib qo'ying. Duoda bo'ling, yaxshi inson edilar. O'sha paytda ihson qilganlar, kimdir fitnalar gaplar aylanyapti ekan. Lichinaga olib borishmadi, olib kelishmadi, o'qishmadi degan gaplar ham bo'lyapti. Yaxshi gumonda bo'ling, siz bilan biz ihson qilganmiz. Rahmatullo akaning qarzorligi ko'payib ketgan bo'lgan, o'sha qarzlarni yopgan, undan tashqari qolgan summalarga o'sha fizioterapiyalarga borib yurgan edi. O'shaning uchun iltimos qilgan ihsonliklarga rozi bo'ldilar va Rahmatullo akaning haqlariga ibodatlarda duo qilib qo'ydilar. Assalomu alaykum. Men hali dunyodan to'ygan yo'q edim. Dunyo to'ydimikan mendan onajon? Dunyo to'ydimikan mendan onajon?